Yotib bag'rim ochasan, go'yo dilga atir sochasan. Gul hidlatib bag'rim ochasan, go'yo dilga atir sochasan. Lekin har gal aldab qochasan, visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan bahor, visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan bahor. Amin. Avvalo mana shu yerga hammalarimiz yig'ildik. Alloh shu kunda hammamizga muborak qilsin. Mana shunday kunlar ko'p bo'lsin. Doim do'stlar bir-birimizga ahil intifoq bo'lishni nasib etsin. Doim yasharib, yashnab yurish hammalarimizga nasib etsin. Iymon salomat bo'lsin, to'rmuchalar but bo'lsin. Oilalarga, xonadonlarga tinchlik, xotirjam bersin Parvardigor. Mana bunday 40 yillik kunlarda sog' salomat yetkazganiga beadad, behisoblar shukr. O'ziga hamd sanolar bo'lsin. Allohu akbar. Hammalaringiz shu yerda salomat. Seni ko'rdim lolazor tog'da, oppoq gullar ochilgan bog'da. Yana ketding qoldirib dog'da, visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan bahor, visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan bahor. Bahor meni ne kuyga soldi, hatto tungi oromim oldi. Qo'shiq bo'lib qalbimda qoldi, visolingga xumorman, xumor. Visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan bahor. Amin. Xayr barakada tashrif buyurganlik keng keng ketmaslik bilan uzoq umr halol xushlik. Sizlarni musulmonlarga Allohga shukrlar bo'lsin. Mana shunday kunlarga yetkazib, ko'rsatib qo'ygan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Amin. İşlerimizge Allah'ım umurlarımızga, rizqlarimizga Alloh baraka bersin. Bundan buyon o'tirgan umrlarimiz yo'qolmasin. Allah'ım dardi balo do'stlarimizga, mazalarimizga, dardlarga shifo bersin. Yana haqiqatlarimizga qo'shilsin. 40 yillik, 50 yillik Amin. Yaxshilik kunlardan umrlarimizga, rizqlarimizga Alloh baraka bersin. Yaxshilik kunlarda shirin diydorlar shirin nasib qilsin. Visolingga xumorman, xumor. Sog'inganim bilmaysan. Bahor. Sog'inganim bilmaysan bahor. Sog'inganim.